Olmaganicha qo'y. Rahim, bolangni ol. Ur, ur, ur. Pulini ber, pulini ber. Yo'qol. Rahim, bolangga qarab o'ldiraman. Rahmat kattakon, keyingi to'ylarda ko'rishguncha. Ya qayerda ko'rishguncha? Qayerga ketyapsiz? Men sen bilan 1 soat kelishganman. Qancha aytding? 55 minut. 5 minutini katta xolang aytadim, aytasan. Boshqa qo'shim qolmadi. She'r bo'lsa ham, masal bo'lsa ham ayt. Meni to'yim ertalabgacha bo'ladi. Kelinni oldiga bor, kelin bir o'zi qoldi. Ha, kelin qayerga qochyapsiz? To'y ketyapman. Ha, boring. Rahmat, xo'plar. Izlab kelgan qiz o'y xayolda. Nima bu poda? Sadoqat normal panatkalik qilsan. Taklifnomaga sadoqat o'zing ke deb yozganmanmi? Bolalarga nima bor? Yo'qot bolalaringni. Pochcha! Ha, Kamchilik yo'qmi, yaxshimi? Mana kamchilik, mana kamchilik, mana kamchilik. Yo'qot mana shuni. Pochcha esingizdan chiqmasin. Keling, kuyovni o'zim olib ketaman mashinada. O'zing normal ketib ol. Ya qanday ketyapman men o'zim? Mana qanday ketyapman? Mana qanday ketyapman? Nima qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Yo'qotan uni, yo'qot kalni. Borsan, yo'qot. Yo'qot. Tomog'im achishib yig'lolmay qoldim. Fransiyalingdacha singlim tomog'ing og'riyotgan bo'lsa balo bormi qo'shiq aytib? Rajab bu 50 ming berdimi? Ha. Past. Ha, qayerga ketyapsan? To'yini bermaysanmi? Yo'q edi, pulim. Keyin sanab beraman. Bo'lganda kelasan, boring qal. Ye do'stim. To'riga, iltimos, to'riga o'tiring. Yana qayerga? Yana tualetga. Boring, boring. Rahmat, xo'plar, xush kelibsiz. Tinchlikmikan ishqilib? To'xtang, Ra'nabchi. To'xtang. Tolibay, tinchlikmi? Tinchlik, sumkani bering. Voy, voy, voy. Qara. Yosh sharmanda somsa ham olgan, qara. Yo'q, ye kulmang, kulmang opchi. Kim kulyapti? Voy. Siz bilasiz stoldan nima olishdi? Limon xilisi marakuyarligidan olibdi, yangi chiqqanidan. Trendda-da bu, ha? To'xta, bakalashkada nima bor ekan? Aroq solgan. Ha, kelin. Aralashtirib yer ekansiz-da, shunga qatnab yotibsiz. Oshqozon ham primoy ekanda, ha? Yor yor.